Dadajon, men keldim. Oh, kelinglar, kelinglar. Sattor, beshimiz dam olamiz. Xo'sh bo'llarim. Janob Drak, buna assalomu alaykum. Bu men o'sha Nasafiy bo'laman. Oh, nahotki bu sensan, o'sha internetda zvezda bo'lgan Nasafiy. Toppa to'g'ri topdingiz, o'sha men. Qizingiz sizda gapi bor ekan. Betomiq tasqara. Dadajon, Nasafiy bilan birga qo'shiq kuylamoqchiman. Bunga nima deysiz? Oh, menga qara. Sen oldin yaxshilab o'ylab turgin, shoshilmagin, xo'pmi? Dada, men Nasafiy bilan qo'shiq aytmoqchiman. Dada, shunga nima deysiz? Salom jonob Drakula, mening ismim Nasafiymish. Ya o'rgildim senda qa Nasafiydan. Kechagina internetga chiqib olib birikta piar qilib, bugun o'zicha zvezdamish. Nimamish? Bagira, timaya gera. Xitoyda koronavirus degan kasallik aniqlandi. U odamdan odamga bevosita yaqin muloqot asosida o'tardi. Odamlar o'la boshladi. Sanda koronavirus bor, o'lma. Xitoyga kirib chiqish butkul yopildi. Hamma chegaralar yopilgan, odamlar vahimada edi. Yaxshiyamki bu kasallik hali Toshkentda yo'q edi. Koronavirus Toshkentda ham aniqlandi. Va odamlar xuddi hozir o'layotgandagi vahima qila boshlashdi. Oh, yo'q, kasallik. Koronavirus, hech narsa emas. Oh, yo'q, sizda koronavirus, karantinga yotasiz. Oh, xudoyim. Panika qilmanglar, karantin qilamiz. Jonim, men seni yaxshi ko'raman. Lekin to'yimiz bo'lmaydi, chunki hamma yoqda karantin. Nima? Va karantin e'lon qilinib, butun Toshkent muzlab qoldi. Oh, yo'q. Lekin koronavirus issiq ob-havoga bardosh berolmas ekan. Shuning uchun 2-3 haftadan keyin yana havo isib ketgach, koronavirus o'z ortiga chekinadi va hamma yana shod-xurram yashaydi. 40 yil qirg'in kelsa ham faqat ajal yetgan o'ladi. Kimda maska bor? Voo, odamlarga nima bu atdi o'zi? Tinchlantiruvchi sokin ashula qo'yish kerak. Qani brat, gazini bosib yuboring. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Soch ostidan muloyim qarab nima qilasan? Qanaqa shula bu? Bu meni mashhur qilgan musiqa. Sariqqa bo'yab nima qilasan? Ashulang ham, o'zing ham bir tinsan. Men ahmoq bo'lib, seni 500 dollarga chaqirib o'tiribman-a. Nega rab chiqib ketdingiz o'zi? Hali bagira-bagirani aytaman. Bagira-bagirangni qishog'inga borib aytasan. Bu yer Toshkent ekan, yayratadigan, sakratib yuboradigan, o'ynatib yuboradigan ashulalar bo'lish kerak. Xo'p, men nima qilay endi? Soqqani qaytar. O'ldirib yuborsangiz ham uni iloji yo'q. Endi o'zingdan ko'r. Hoy bola, ko'zlarimga qara. Kecha sheriklaring bilan kelgansan, boyatana etdi 500 dollarni qaytar va san'at ostonasidan nihoyatda uzoqlashib ket. Shunda Toshkentga kelmadimoqchimisiz? Nima? Qanaqasiga? Axir men seni hozirgina gipnoz qildim-ku, shuncha gaplarni shu ko'zlaringga qarab gapirdim-ku. Menimcha linzalar sabab. Ko'zimga plastik linza qo'ydiruvdim. Hozir sizga olib ko'rsataman. Nima qilyapsan? Shunaqa ham iltis bo'ladimi? Bo'ldi, qil, bas qil, barmoqlaringni ko'zingga tiqma. 500 dollarimga roziman, ketsang bo'ldi. Yo'qol, qamchiq. Koronavirus, hech narsa emas. Koronavirus, hech narsa emas. Vahima qilish kerakmas. Allohga suyansak bas. Koronavirus, hech narsa emas. Koronavirus, hech narsa emas. Vahima qilish. Koronavirus hech narsa emas. Eng asosiysi tahoratda bo'lsangiz. Koronavirus O'zbekistondan.